Oy, qoch. Mana o'chirdim. Men ertalab kelganman. Qo'y. Mana o'chirdim. Eshikni ochib yuboringchi. Ani navbatim. Unday qilma. Men o'chirtingga qara. Assalomu alaykum. To'xta! Assalomu alaykum Hikmatjon. Mana desiz ukam. Gap yo'q, omadingni bersin. Zo'r bo'lib ketibsan-ku. Uzr, tanimadim aka. Shunaqadasizlar, pulinglar ko'paygandan keyin tanimay qolasizlar-da. Men Najmiddin akang bor edi-ku, amaking. O'sha amaking tog'asining jiyanini, xolasini o'g'li bo'laman. Juda uzoq ekan u, qayerdan taniyman? Shu uzoq. Nimasi uzoq? Jigarmiz, jigar. Xullas Hikmatjon, bir $50,000 qarz berib tura olmaysanmi? Biz ham shu chorva-porva qilib, senday bir biznesmen bo'lib ketaylik. Aka, bitta gapda, vaqtida qiynalib yurgan paytimda qayerda edingiz? Dalada edim. Mollarga qarayotgandim. Sen qator men ham qiynaldim, ukajonim. Yana men seni bunday zo'r bo'lib ketishing tushimga kiribsanmi? Qayerdan bilaman? Zo'r bo'lib ketganingdan keyin kelyapmiz-da, ukajonim. Aka, tushib turing. Keyingisi. Nima tushib turaman? Tushib turing aka, keyin gaplashamiz. Mayli, zo'r bo'lib ketibsan o'zingcha. Ha, nima bo'ldi? Bo'lmadi, ko'rmayapti-ku. Hikmatjon. Bor ket. Navbating o'tdi ikkovga. Sen yop eshik qiz bolaga nima bor ekan? Assalomu alaykum. Hikmatjon bolam yaxshimisan? Rahmat, o'zi yaxshimi? Men tanimading-a? Yo'q, uzr lekin. Men vatan tuyg'usi o'qituvching Beg'am Ma'limman. Ustoz tanidim. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Eshitdingmi? Odam bo'lmaysan, sen katta bo'lsang deyardiz. Ha, endi hamma ham inson, hamma ham adashadi. Qayoqdan bilaysan odam bo'lishingni? Eshitdim bir Xorizormi degan restoran ochibsan-a? Xorizor emas, Gorizont restoran. Ha, Gorizont. Xullas Hikmatjon bir kichkina iltimos bilan keldim. Xo'p, nima qildim? Shu jiyaning san'atga ja ishqibozda san'atkor bo'lmoqchi. Bir sponsorlik qilmaysanmi? Xo'p, qani bir eshitaylikchi? Qani o'g'lim, davay. Shukurladi Hikmat akani tuyg'ulari sonlov, lekin insonning yuragida bor Alloh. Hozir bizga qiladi sirasi sponsorlik darrov. Qalay? Ustoz, qo'ying, xalqni qiynatmaylik. Itak san'atkorlar o'zi ko'payib ketdi bunaqalari. Xalq qiynalmasin. Onangga o'xshamay o'l og'zingga kelgan gapni gapirasan. Tush oldimga. Siz o'quvchimisiz-ku? Ota haqida qo'shig'ing yo'qmidi? Ha? Ota aka haqida yo'qmidi? Nima bo'ldi? Bo'ldi, tushing amaki, tushing. Oldin bo'lardi yosh katta qo'y. Qoch. Assalomu alaykum. Hikmat aka. Yaxshimisiz? Rahmat, o'zi yaxshimi? Uzr, tanimadim. Kimsiz? Bo'lajak kuyovingiz-da mana, Ikromjon. Qanaqa bo'lajak kuyovim? Singlingiz bormi? Bor, singlim. Shuni qo'lini so'rab keldim-da, aka. Vali kichkina qiz bo'lsa, maktabni bitirmagan, undan ko'ra borib Baxtiyor akani qiziga o'ylansangiz bo'lmaydimi? Universitetni yaqinda tugatdi. Baxtiyor qassobda aytyapsizmi? Bo'lmaydi. Uni siznikiga o'xshagan mashinchalari, bizneslari, pullari yo'q. Boshimga uraman buni qizini. Menga qarab, tur yo'qol bu yoqdan. O'ylab ko'ring aka, zo'r. Tur yo'qol dedim, chiq. Keyingisi. Bo'lmaydimi? Yo'q. Tush. Tipaji bo'ladimi? Sen qayerqa? To'xtang, bir ikki og'iz gapim bu. Nima gaping bu? Ismingiz nima edi o'zi? Hikmat. Hikmat aka, meni sevolmaysizmi? Yo'q, uzr, sevolmayman. Xotinim bor. Xotini bor buni? Rostdan xotini bormi? Sizga o'xshagan boyvachcha odamlar yo'qmi? Yo'q, bilmayman. Bor, nima qilasan? Sal kech qolding-da. Kelsanmi? Kir. Hikmatjon, o'ylab ko'rmadingmi ukajon? Ha, yo'q. Do'stim yaxshimisan? Rahmat, o'zing yaxshimi do'stim? Bormisan, tinchsan? Yaxshi, rahmat. Nima xizmat? Esingdami 8,000 so'rab kelganding. Esimda, bermagan eding o'sha payt. Ana shuni yaxshi ham bermagan ekanman. Nega? Ana shu bermaganim uchun sen ana shunaqa katta odam bo'lib ketding. Senga motivatsiya bo'ldi-da bu. Yo'q, xo'sh, xizmat. Ish kerak, jo'ra. Ish kerak. Shu bir Xorka Distribution degan kompaniyangdanmi bir mana bu News Business Centeringdan bir ish qilib ber. Как раз qarovlikka odam kerak, o'shani gaplashgin. Bizni do'stligimiz hurmat qorovullikmi? Xo'p, sen shundan boshlagin. Jo'ra bir direktor qilib qo'y. Mani o'rnimga bo'lasanmi yo'q? Zo'r bo'lar, jo'ra. Zo'r bo'lar lekin shunaqa qilsak. Bor yo'qal, chiq bu yoqdan. Haydam o'shani. Jo'ra 8,000 bermaganni deysizlar. Bor yo'qal bu yoqdan. Ana shu 8,000 bermaganim uchun bo'lgansan sen shunday. Bor yo'qal, haydam o'shani. Sal ishing zo'r bo'lib ketsa, hammasi manfaat bilan keladi oldinga. Ha, nima bo'ldi? Bo'lmadi. Nima endi nima qilamiz? Rustam o'quvchiman zo'r bo'lib ketgan lekin. Qaysi anu manqami? Ha, g'ilay. Birini o'qib yurardi. Ketdik shuni oldiga. Bormi? Yo'q, uni qizi yo'q lekin.